Urganch Ray Center bozori, eski bozoridan hisoblanadilar. Qisqacha bir ko'rsatib paraldik, qisqacha e'lonlar. Assalomu alaykum. Farman. Hisoblanadan bo'ldi hisoblari. Destalari. 25. Necha so'm eng arzoni? 5000 so'm. Bu sezon ham keldi mana, necha so'm? 20 dan. Bichkini necha so'm? 5000 so'm plasmas, 10000 so'm taxtasi. Xo'p. O, pishak o'tkirlik donasi necha so'm u? Pishak o'tkirlik don mushtagi 20000 so'm. Baltani o'zi necha so'm? Doy. Usta balsan, baltani o'zi necha so'm? 50 so'm. 50 so'm. Bu joyni yuboraman. 50000 so'm. 50000 so'm. 50000 so'm. Qoldilar neng? Qolda 120 so'm, 100 so'm bor, 85 so'm bor. 85, 100, 120 ang. Ha. O, bel ketmanlaringiz necha so'm ular? Ketmanlaringiz 15 so'm bor, 12 so'm bor, 20, 25. 25000 so'mmi? Ha. Yo'q, tayyori, dastasi bilan. Ha. Kattasi necha so'm? Kattasi 75-85. 75-85. Xo'p, siz uyda shundan bir foydalana olmaydigan narsangiz bo'lsa, oqqalasizlar musa? Asa bir ehtiyojingiz bir nima dedi? Topishlar uchun telefon nomerini ham aytib qo'ying asa bir. Bo'ldi. Ening. Ayting. 97-lik 211-20 da top. Ot otlan necha so'mdan bola? 15 so'm, 20 so'm, 30 so'm. Bularga hech qaysi foydalanilmaydi, ang bularni. Qada bular, qada. Yangi hamma, ang. Yaxshi. Nasoslar bu ishlaymi? Nasoslar o'zi nima motorga yeldan o'shu zaviyaning chopib atkapadan qisladi-ku. Ha. Qisladan o'tib qoladi. Ha, ishlatiladigan yeri bor xullas. Ha, ishlatiladi. Motorga yeldan atadi. Kluchator ob nalar, necha so'm chechik nalari? Sinalari shu 10 ming so'm, 20 ming so'm, 30 ming so'm. Amperna qarabdan. Ha, yaxshi. 30 dan maydalab o'tiradigan mashinami bular endi? Zo'r ajak, ha? Bir tarafi dirmalov, bir tarafi chatna. Ha. 25 tadi sizmi? 20. Ha, 20 ming. Uzunligi ham yaxshi ekan. Zo'rroq salar ham. Qan. Dasus qanday? Da, qanday? Qani. Buncha so'mlik bu dastasi uzunroqi. Ha, 20 so'm, farqi yo'q. Keltaraklari necha so'm? Keltaraklari 15-20 ang. Dirmalov molni qashli dollari necha so'm bular endi? Nalar? Demir cho'tka ular. Demir cho'tkami? Molni ham qashlab beraveradi endi bizga shu qadar. Undan yo'q ekan. Necha so'm bular? 10000 so'm. 10000 so'm. Mollar ham qoshlab beraver dedik. Bosib beraverasiz ku, to'g'rimi axir? Unda baliq tuzlasin, oldi 10 bayib chetda yibilmaydi. Ha? Baliq tozalaydimi? Baliq tuzlasin oladi. Bumi? Ha, shu. Qarasi, tanasini chapadi. Tuzlasa tuzlasa chapadi. Berimi? Ha, zo'lqaychilar ang, assalomu alaykum. Ha, uchirlangan ekan ang. Ular 3000 dan beramiz o'sha. Bular necha so'm bular? 15 dan. 15000 so'm. Yaqindan bo'lgan yaqin. Ha. Necha so'm bor endi? 25. O, Umarbek aka, jallimi? Qanday? Qancha so'm? Xo'p. 20 dan bo'ldi. Mana abonachilar, xullas, qisqacha e'lonlarni ko'rsatib o'taldik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turarsa, kommentariyada yozib qoldinglar, yana nima kerak? Adres kim adresi? Davronbek usta. Kim? Davronbek usta, Xivadan. Xivadan Davronbek hamsmi? Vajani ko'rsatdik. Agarda o'zingiz sotib oladigan uyda foydalanmaydigan vajani so'zib, bemalol chiqarasiz lekin. Umarbek aka telefon nomerini ham qo'ying. Bayan uydagi vajlarni ham qo'yar ekan. Olaverar ekan. Foydalaning vajlarni. Sog'ing obunachilar, salomat bo'linglar.